Nazir bey, bize hem daimi sizi muhlisizmiz. Rahmat. Hakikaten hemen bütün dünyadan bu layıkaya özlerinin fikirlerini bildirirdi, özlerinin ısrarlarını, mesela kliniyetken işlerini, şu yurttaşlarımızı hamcihatligini, birdemligini, kalibesi her bir yurtta özünü oranı tapıp, özünü kesbini tapıp, şu yurtta halal mihnat kıp geliyetken, belki yurttaşlarımızı kop niyetlerini kalibesi, kop meşhur layıkada tingliğimiz, işlerimiz. İlahim siz gelmeme deyimiz, şuna kadar çırali bir zamanevi bir, şuna kadar bir layık hakkı gelsiniz. Hakikaten hem kopçili cüdeyem, aynası sanatkarlar bu layıkadan cüdeyem memnun, kursan. Siz gelmişlerinizde Ahmet, çerçeve yapsın mı? İlik fikirler kimle doşuyla bildiririz, benim çoğuğa okuvayam yakışı, sizde hem ilik fikirler. Çünkü siz Uzbekistan'dasınız Cesur Bey, bir karesi London, bir karesi Amerika, bir karesi Avrupa'da. Ben Uzbekistan'da sizi korkandan cüdeyem kursanımız. Rahman. Sizi o şey ilk icadi işlerinizden beri bana birbirimizle hemkarlığımız var, dostane, samimi münasebetimiz var. Sizi her daim o şey özgü yurtlarda, çit yerlerde, çırali konferansiyelerde, katta katta bir ancumallarda hürmet, itibarınızı korup, şu Uzbekistan'ımızı, şu namını, bayrağını beraberle götürüp, işerde yurtumuzu çırali ravnak uçun, geleceği uçun, kalibesi sanatkarlarını, şu icatlarını her daim yaratıp arasız korup, İç içimde hudu uzun bağırıp gidiyordu, uzun bir fakirlenip Hüsam bulama her dağın. Rahmet sizi getirdim, Çindil'den ait etken fikirleriniz için. Şu oranda sorum okşuman, siz için malum bir vakt var mı icat kılış için? Mesela bir anda bir fasılı tarlıyorsun mu? Yok ki bu mesela bir anda bir kun devamı da kayıstır paytını tarlıyorsunuz mu? Benim kuprağım hangi o şey tur fasıl her birde hem uzgarışa ana odağı şükürsün haka bir cennet mekan yurtta tolganımdan şu zamanda şu payette halkımızga hizmet kılıp şu haka bir ulu soha sanat sohası da halkımızga hizmet kılıp etkenden bir hat kursanma şu yurtumuzda bana kub çetillerde bulamız bir de tapçkanı bir de maykanı şimdilik yiyip bir yıl vaqtini o'tkazadi, lekin bizda mana har bir fasl o'zgarganda o'zgarishi bir yangilik, bir mana kuz faslidamiz, hozir mana ko'chaga chiqsak chiroyli barglarning to'kilishi, oltin bir shunaqa bir chiroyli fasl, shunaqa bir kuz fasli ham o'zgarasha, qish. Men o'zi ijod qilishimda fasl tanlamayman, ko'proq o'sha qo'shiqlarimni tinglayman, ish jarayoni mana shu konsert dasturlarimni işlerimi, icatlarımı kılıp, tergenliği kılıp yürüyemem. Lekin bahar fasıllarda bir şuna kadar mende, yani hem ilham bir, yani hem bir katta bir buruluş bir uzundan uzun bir yenge fikirler, kalibesi yenge gayeler, kasir desturları kısamam şuna kadar bir adamda bir uyganış fasıldi diye bahar fasıl. Şuna kadar uyganıp bir de bir anaklamam. Uzundan bana şu bahar fasılda her daim konsert dasturlarımı muhlislarımga taqdim qilaman. Shuning uchun hozir ham mana ko'plab qo'shiqlarimizni ustida ijodiy ishlarimiz olib boryapmiz. Juda ko'p ijodkorlar bilan ijodiy hamkorlik qilib qolaversa, mana shu yilgi yangi yilimizni bahor oylarida xudo xolasa juda bir chiroyli yangi dasturimiz bilan 2019 yil bahorida konsertingiz bo'lishi mumkin. Shuni xudo xolasa niyat qilib turibmiz. Xudo xolasa muxlislarimizni yangi qo'shiqlarimiz bilan xushnud qilamiz degan niyatdamiz. G'oyibzoda erkin so'ramoqchi Ilhom Farmonovga Ilhom qaysi payt keladi? Ilhom yaxshi insonlar bilan bo'lganda, chiroyli davralar bo'lsa, xursandchilik bo'lsa har doim bizga ilhom keladi. Qolaversa mana shu yangi dasturimizda shu loyihangizda bir prime efirlar qilib,
butun dunyoga bir ko'rsatib, shunaqa bir ijodiy hamkorlik qilamiz xudo xolasa. O'zingiz ham hech tinchimaysiz Elxon aka, bir qarasa Moskvada, bir qarasa Chimkentdasiz, dunyo kezib yuraverasiz. Rahmat. Rahmat. Qirg'izistondan salom yo'llashmoqdan, Xo'jand san'at ahlidan sizga salom. Rahmat, salomat bo'linglar. Nuri dedi Tojisar. Abdusamid salom yo'llamoqdan. Tojikistonda Ravshanjon Karimov sizga rahmat, salomat bo'lsin, salomat bo'lsin. Shu o'rinda yana konsert haqida to'xtalsak, chunki aman undan oldinda savol olavuddan televideniyadan nega kam namoz? Ha, endi hozir o'zingizga ma'lumki, televideniyalarimiz juda ham ko'p. Mana lekin har kuni bir kanalda qo'shiqlarimiz ketadi. Qo'shiqlarimizni havola qilamiz, qolaversa ko'rsatuvlarga chiqamiz, boshqaga. Hozir juda ham informatsiya ko'p-ku, ma'lumot ko'p. Shuning uchun hozir ko'pchilik televideniyaga chiqmayapsiz deydi. Televizor ko'ryapsizmi? Aytgancha o'zi 2-3 oydan beri televizor ko'rmayman aytgancha. Uzr deb qoladi. Endi shunaqa bir nima deydi hozir? Shunaqa bir informatsiya juda ko'p, ma'lumotlar, qolaversa juda ham hayotimiz tezlashib ketyapti. Yana ham mana internet tarmoqlari, boshqa. Endi nima deymiz? Balkim sal kamaygan bo'lishi mumkin. Xudo xolasa mana shu kunlarda yana yangi kliplar suratga olib, muxlislarimizga taqdim qilamiz degan niyatda turibmiz. Ketma-ket shu nima deydi, dazmolni telefonni zaryadga tiqsanglar ham shu bizani qo'shimiz yaraydigan qilib, xudo xolasa sizlarga yangi qo'shiqlarimizni xudo xolasa taqdim qilaman degan niyatda. Sizlarni shu qiqildog'inglar, voy Ilhom, qatga qo'ysam shu Ilhom chiqyapti deb shu arz qilib qolmasanglar bo'ldi. Chinoyli Nina Dadir va Ilhom aka, oilangiz haqida gapirib beringlar. Assalomu alaykum, yaxshisiz? Oilangiz haqida so'radi Nila Davirova. Aha, oilam Xudoga shukr, o'zi mana san'atkorlar oilasi, ham ustozim, ham otam. Men shu o'zimni san'at yo'lini tanlashimda, xalqqa xizmat qilishimda shu otamni, onajonimni mehnatlari, tarbiyalari beqiyos deb o'ylayman. Chunki ularni shu san'at muhiti bo'lganiga bolaligimdan o'sha ustozlarimiz, ko'p aktyorlar kelardi, san'atkorlar kelardi, ularning suhbatini ko'rib, ularni chiroyli bir ijrolarini, hazilona suhbatlarini, o'sha aktyorskiy bir mahoratlarini ko'rib, tomosha qilib, miriqib, o'sha paytdan dilimga, ko'nglimga, qalbimga shu san'atkor bo'laman, qo'shiqchi bo'laman deb jim yurib keyin birdaniga shu qo'shiq ijro etib, sekin-sekin mana shu san'at yo'lini tanladim. San'at yo'lini tanlab juda ham adashmaganman. Xudoga behisob shukr deyman. Shu san'at yo'lini tanlab sizdagi mana do'stlar, sizdagi ijodkorlar, sizdagi ko'plab qancha mana muxlislarim, qancha yurtlarni ko'rdim. Qolaversa mana davlat tadbirlarida o'sha necha yillardan beri yurtimizni paxta deymizmi, boshqa bayramlarimi, nima mavsum bo'lsa, qo'limizdan kelgancha biz har doim shu o'zimiz san'atimiz bilan shu yurtimizga, xalqimizga kayfiyat berishga, xizmat qilishga har doim tayyormiz. Oilam mana farzandlarim bor. Islomjon Farmonov, u ham hozirgi kunda shu san'at yo'lida o'zini ijodiy ishlarini boshlab, o'z ustida juda ko'p ishlab, yaqin kunlarda mana yangi qo'shiqlar bilan, qolaversa chiroyli bir ijodlari bilan sizlarni xushnud qilaman deb bir kamardan emas, trosdan bel bog'lab hozir shay bo'lib, xudo xolasa harakat qilyapti. Xudo xolasa shu o'g'lim ham mana ijodni boshladi, xudo xolasa yaqin kunlarda efirlarda ko'rib qolasizlar. Shunayli G'oyibzoda, savolingizga javob topdingiz degan umiddaman. Chimkentda birga o'tirgan edik, juda samimiy inson ekanlar. Rahmat. Mana o'g'illaring katta yigit bo'lib qoldi, birga xizmatlarga keladi. Savol, u ham san'atkor bo'lmoqchimi deb so'ragan edi. Javob oldi. Endi o'g'lim ham Jasurbek
shu san'atda birgalikda olib, faqat san'atkor qo'shig'i bilan yoki san'ati bilan xalqqa nima deydi, qalbidan, yuragidan joy olmaydi. Avvalambor bizning ustozlarimiz, o'sha rahmatli otam o'rgatganlar, avvalam inson bo'lgan. Yaxshi bu bizani o'zimizni o'zbek millatimizda chiroyli oqibat, bir-biriga hurmat, ehtirom, kattaga katta deb, ustozga ustozdek, qolaversa har bir chiroyli davrada o'zingni tuta bilishing kerak, o'zingni o'rningni, o'zingni chiroyli bir o'sha gap-so'zingni o'ylab gapirishing kerak deb ko'p-ko'p biz ham shu darajada yetishimizda ko'p ustozlarimizni o'sha tarbiyalarini, o'zlarini to'g'ri bir saboqlarni olganmiz. Shuning uchun o'g'limni ko'proq olib yuraman, o'rgansin sahnada yurish-turish, boshqa hozir mana san'at sirlarini o'rganib shu xalqimizga xudo xohlasa yaqin kunlarda. Ilhom aka, qaysi xarakteringiz va qaysi xislatlaringiz o'g'lingizda bo'lishini chin dildan istaysiz? Ko'proq o'g'lim man o'sha man istagan o'sha nima deydi, o'zim xohlagandek. Chunki birinchidan o'g'limga palon-palon, mana bunaqa bunaqa desam aqllilik qilmaydi. Ana palon, siz to'g'ri aytasiz. Mani yomon yo'lga boshlamaysiz, yo bir yomon fikr, menga yomonlik istamaysiz. Xo'p, ada men buni qilmayman, buni qilaman deb o'sha to'g'ri bir to'g'ri tushunib ana qiladi. Endi ko'p davralarda, ko'p joylarda bo'lamiz. Ota bunaqa bunaqa desa, siz nima deyapsiz? Men bunaqa-ku, bunaqa-ku, bu juda ham qiyin narsa. Shuning uchun ko'sta emasin, avvalam o'ziga inson berib, yaxshi aqlli, xushli bo'lib, har doim nima deydi, farosatli bo'lib, yaxshi mana shu nima deydi, mayli san'at sohasida bo'ladi, bosh sohami, shu yaxshi mehrli, oqibatli bo'lib, ota-onani hurmat qiladigan, har bir do'sti vatanni qadriga yetadigan shunaqa bir yaxshi oqil o'g'il bo'lib yursa, men har doim xursand bo'laman, faxrlanaman. Rahmat. Ilhom aka, volidangni rozi qil, qo'shingizni juda ham yaxshi ko'ramiz oilamiz bilan, iloji bo'lsa bir shingil aytib bersangiz, Tursunzodalik muxlislaringizdan demoqchi Ravshan Karimov. Rahmat e'tiboringiz uchun. Mana bu qo'shiqni ijro etganimizga ham mana 93 yilda bo'lsa, mana qancha yil bo'libdi, 20 yildan oshibdi. 25 yil. Shuncha yilda unutmasdan shu qo'shiq qalbingizda, yuragingizda bo'lib eshitishni o'zingiz dildan xohlaganingiz uchun sizga rahmat, e'tibor uchun. Mana shu qo'shiqni hozir ijro etib beramiz, bo'lmasa. Rahmat. Bo'lay desang jannati, Parvardigor hurmati. Bo'lay desang jannati, Parvardigor hurmati. Muhammadning ummati, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Buzma ona rayini, masjid bilgin joyini. Buzma ona rayini, masjid bilgin joyini. Joy namoz qil poyini, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Joy namoz qil poyini, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. O'qi kalom loni, so'zi bordir Allohni. O'qi kalom loni, so'zi bordir Allohni. Qo'ygin makka tiloni, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Qo'ygin makka tiloni, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Ulug'lashdan tolmagin, qarg'ishimni olmagin. Ulug'lashdan tolmagin, qarg'ishimni olmagin. Attang qilib qolmagin, onajoning
rozi qil, validangni rozi qil. Attang qilib qolmagin, onajoning rozi qil, validangni rozi qil. Onajoning rozi qil, mehriboning rozi qil. Olqishlab qo'yamiz. Rahmat, rahmat. Jonli ijro. Rahmat. 25 yildan beri bu qo'shig'ingiz yashayapti. Yana qaysi qo'shig'ingiz uzoq yillardan beri yashayapti? Bilasizmi, ko'p qo'shig'im senmiding, senmiding degan qo'shiq, Laylo qo'shig'ini har bir davrada ijro qilishadi. Mana Sinchalay gulim, bu qo'shiqlarga mana vaqt o'tishini qarang. 98-yil yetgan bo'lsa 20 yil bo'ldi mana Sinchalakka, mana mana 20 qarang vaqt o'tishini. Mana gulim gulim degan qo'shiq, binafsha qo'shig'i, bu binafsha qo'shig'ini 97-yil mana 21 yil vaqt o'tyapti. Xudoga shukr, men o'tgan vaqtimdan achimayman, chunki shuncha mana har doim shu soham, shu san'atim bilan ko'p mana vaqt o'tganini ham bilmaymiz. Har doim xursandchilikdamiz, bayram bayramga yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimizda bilasiz, mana yaqinda mustaqillik bayrami, hayit bayrami, mana yangi yil, Navro'z bayrami, onalarimiz, mana yurtimiz posbonlari bayrami, boshqa mana sizlarga bayram bayramga ulanadi. Bu Xudoga shukur shunchalik jannat makon, mehrli, oqibatli, shunaqa bir fayzli, tinch yurtda tug'ilib, o'sib, shu zamonda mana hozirgi kunda mana kundan kunga mana yurtimiz gullab yashnab, ayniqsa mana ko'p sohalarda mana katta e'tibor berilyapti. Shu qatorda mana 3-avgust kuni juda bir hurmatli yurtboshimiz, juda bir chiroyli san'atkorlarimizga e'tiborlari qolaversin. Juda bir katta bir yangiliklar biz uchun kutilmagan bir shunaqa bir ruschasiga aytadiki, surprizlar bo'ldi. Qolaversa mana shu madaniyat sohasida ham juda katta ishlar, katta bir kutilmagan bir yangiliklar, xursandchiliklar, to'ylar, yaxshi kunlar bo'lib o'tyapti. Mana kechagina mana ustozlarimizning bayrami bo'ldi. Qarang, qanaqa ko'p tadbirlarga bordik. Ustozlarimizning quvonchini ko'rib, mana shu yurtimda men ko'p tadbirlarga boraman, shunaqa bir faxrlanaman, xursand bo'laman. Ko'p tadbirlarga bordim. Shunaqa bir doktorski keyin professor unvonlarni olib, u odamlar shunaqa ustozlarimizni ko'rib, ular shokdada, endi voy dedi, kutilmagan narsa, mana 3 soat bo'ldi, bilasizmi, men mana shu narsani oldim. Bu hammasi hurmatli yurtboshimizni har bir sohaga, yurtga bo'lgan hurmat e'tiborlari, har bir insonga, ayniqsa mana shu ustozlarimizga bo'lgan hurmat ehtiromlari deb o'ylayman. Qolaversa yaqinda mana shu bir tadbirga bordim. Chiroyli restoranni yopib qo'yib, hamma o'sha o'qigan o'qituvchilarni, o'sha maktabda o'qigan o'qituvchilarni taklif qilib, xalqimiz Yulduz Usmonova va boshqa hammani taklif qilib, o'sha ustozlarga bir chiroyli minnatdorchilik bildirib, ularni qo'lini olib, duosini olib xursand qilyapti. Mana shu shunaqa bir mehrli, shunaqa bir oqibatli yurtda turganimdan juda ham xursandman. Qolaversa shunaqa insonlar ko'paysin, mehrli, muruvvatli, e'tiborli, saxovatli insonlarimiz doimo sog'-salomat bo'lib, shunaqa duolarni olib, ilohim yana ham ishlarini barakasini berishini chin dildan niyat qilib qolaman. Rahmat fikrlaringiz uchun. Ilhom aka, shu paytgacha kuylagan qo'shiqlaringiz soni nechta? Kuylagan sonlarimni sanamaganmanku, barakasi o'chib ketadi, lekin bilamanki taxminiy 300ga yaqin bo'lsa kerak. Shunday qo'shiqlaringiz bor, mana aytyapsiz, uzoq yillardan beri yashab kelyapti va har bir davrda so'raladi. Bormi umuman so'ralmaydigan qo'shiqlaringiz? Endi ijodda, endi bu bir xillarni ijro etganmiz, o'zimga ham bir yoqmay qo'ygan, yo bir uni payti keladi. Bir askar maktubi degan qo'shig'im bor, Muhammad Yusuf so'zi bilan.
uni ham o'sha bayramlarda shu bir o'zimizni joyida hamma qo'shuv o'zini o'rnida o'zini bir joyi bo'lib qolar ekan. Bir xil ashulalarni yozganman, o'zimga bir ma'qul kelmasa bir davralarga borib qolsak hammaga mana shu ashulani aytib bering deb qoladi. Shunaqa bir hamma bir o'zini ko'ngli o'zini dili qolaversa shu qo'shuvni tinglay eshitgandan keyin hamma har xil qabul qilar ekan. Shuning uchun bir xil qo'shiqlarim ham bor, o'sha ijro etganman, lekin o'sha albomlarda qolib ketgan. Tushunarli. Chet elda konsert berish rejangizda bormi deb Alisher so'radi. Albatta rejamiz bor, xudo xohlasa. O'sha mana hozirgi kunda o'zi o'zbek xalqi juda bir ishbilarmon, mehnatkash, nima deydi, shunaqa bir o'zini bekligini, o'zini o'rnini topgan shunaqa bir yurt, millatimiz. Mana men juda ko'p chet ellarga boraman, o'sha yerda yurtdoshlarimizni chiroyli ishlarini qilayotganini ko'rib, o'zlarini kasblarini topganini ko'rib, o'zlarini hurmat, ehtiromiga ega bo'lgan, qolaversa shu nima deydi, obshipit sohasidami yoki bir har bir sohada shunaqa bir o'zini mukammal, o'zini brendini, o'zini shu o'zbekligini ko'rsatib qo'ygan shunaqa yurtdoshlarimizni ko'ramanda, ular bilan suhbatda bo'laman. Haqiqatdan ham faxrlanaman ichimdan. Butun mana shu hozir ko'z tegmasin, butun dunyoda o'zbek desa hamma taniydi. O'sha sportidan tortib turib, boshqa-boshqayu, taomlariyu, boshqasiyu, nima anaqada bo'lsa, xudoga shukur, mana juda bir faxr bilan men O'zbekistondanman, falonchi joydanman. Mana o'zingiz ham ko'p chet ellarda bo'lasiz. Hozirgi kunda mana har tomonlama butun dunyoni hayratga solayotgan shu o'zbek o'g'lonlari, o'zbek yurtdoshlarimiz, o'zbek mana shu o'g'il qizlari, farzandlari, yoshlari. Ilohim, nima deyman, shu musofir yurtlarda shunaqa hurmatga, shunaqa bu avvalambor nima deydi, xudoyimni bir mehribonchilik deydi, xudoyim bir nazar solmasa aytadi-yu, bir xudoyim bir nazar solmasa bozorga dallol bo'lmaydi deb, shunchalik mana xudo bir nazar tushib shunaqa bir insonlar, shunaqa bir yurtlarga bordim, o'sha o'zga yurtlarda shunaqa hurmat qilishadi, shunaqa bir o'sha boshlagan ishlarini yo bir chiroyli restoran ochganmi yo bir boshqa sohadami yo bir tijoratdami, shunaqa bir hurmat ehtiromga o'sha yurtdagilarni, o'sha e'tiborini, ularni o'sha ko'nglini topib, o'sha yerda chiroyli o'rin topib yurganini ko'rib, men yana ham bir faxrlanib ichishimdan shu yurtimni, xalqimni shunaqa bir xudo bir nazari tushgan, shunaqa bir jannat makonligini, xalqimizni shunaqa mehnatsevarligini, ishbilarmonligini ko'rib, men ichimdan xursand bo'laman, faxrlanaman. Rahmat fikrlaringizdan ham ma'lumki, elparvarlik hissini sezib turibman. Rahmat. Doim abadiy bo'lsin deb qolamiz. Musofirlar haqida qo'shiq kuylaganmisiz? Ha, mana shu qo'shiq, mana shu mavzuda hozir yangi qo'shiq qo'yganman. Bu qo'shiqni juda bir chiroyli, o'zimga ham yoqyapti. Xudo xolasa yaqin kunlarda buni hamma musiqa sayqallari o'zim ham chiroyli qilib hozir qo'shuvni tayyorlayapman, xudo xohlasa yaqin kunlarda shu barcha mana shu muxlislarimizga bu qo'shig'imizni taqdim qilaman degan niyatdaman. Xuddi ko'nglingizga solgandek shu savolni berdingiz, yaqinda ijro etamiz. Rahmat sizga. Nurxon Nafas bizni tomosha qilmoqda, karate ustasi. Sportga qiziqishingiz qanday sizni? Albatta, men o'sha bolaligimdan o'zi juda ham sportga qiziqqanman. Bolaligimdan qatnashganman. Qolaversa sport bu nima deydi, san'at sohasiga ham, har bir sohaga menimcha juda ham kerakli deb o'ylayman. Chunki mana shu sport bilan shug'ullansangiz, o'zingizni yengil his qilasiz, sahnada ham, qolaversa ijro etishingizda ham nafaslaringiz har doim. Sport odamni bir shunaqa bir yengillashtiradi, yoshartiradi, odamni bir
ishini ham o'sha yana ham ishtiyoq odamda bir qanaqadir kuch quvvat paydo bo'ladi. Sport sohasida ham Jasur bey man juda ko'p do'stlarim, ustozlarim bor. Nurxon aka ham, mana Polat aka ham. O'zim ham qora poyezdli taekvondo sohibaman. Ustozlarim bor. Qolaversa mana shu o'g'illarim bilan ko'p suzishga boramiz, futbol o'ynashga boramiz. Har bir nima deydi? Sport turlarini, ayniqsa mana futbollarni, yaqinda mana boks qancha bir bokschilarimiz katta bir yutuqlarga ega bo'lishdi. Ularni ko'ramiz. Har doim nima deydi? Sportsiz menimcha, sportga qiziqmagan inson menimcha nima deydi? Behafsala bir nima deydi? Hayotda bir intilish, hayotda bir narsani bir maqsad qiladigan odam bo'lmaydi deb o'ylayman. Hamma inson menimcha sportsiz menimcha hayot qiziq bo'lmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun ustozlarimiz bilan men faxrlanaman. Ustozlarimizga sihat salomatlik, doimo mana shu milliardlab shogirdinglar bor sizlarni. Shu qatorda biz ham mana shogirdimiz har doim sizlarni o'sha yutug'ilarni ko'rib, qotgan ishlaringizni ko'rib har doim faxrlanamiz, xursand bo'lamiz. Doimo sog' bo'lib yuringlar. Baxtuz 1-sinfdan yozmoqda. Assalomu alaykum. Haligacha bolaligidagi Ilhom Farmonov. Bolalikdagi Ilhom Farmonov 98-yillarda ko'rganman. Onalarni doim hurmatini joyiga qo'yadi. Bulbulchi ansambl rahbarini kardiologiya markazida ko'rib so'rashdim. Ilhom Farmonovning ustozi deb qo'ydi. Degan fikrlarni yozmoqda. Albatta men Bulbulchi raqs bolalar dastasiga ham borib yurdi. Shermat Yormatov bilan ham ustozimizdan ham juda ko'p san'at sirlarini qolaversa juda ko'p o'sha bolaligimdan katta o'sha bayramlarga chiqib shu sahnalarda hayajonli damlar bo'lgan ustozimizga ham mana shu hamma ustozlarimni san'at sohasidagi ustozlarimni kechagina mana bo'lib o'tgan bayram endi bayramga ulanadi. Sihat salomatlik tilayman. Doimo baxtimizga sog' bo'linglar. Bizdek shogirdlarni, o'quvchilarni har doim ko'plab yetishtirib, faxrlanib, farzandlarining rohatini ko'rib, har doim sog'-omon bo'lib yurishlarini chin dildan, qalbdan niyat qilaman. Rahmat. Ilohim Alloh nazaridan qolmang. Muxlislaringiz oilangiz baxtiga sog' bo'ling demoqdan Niliyam. Doimo shunday samimi yosh bo'lib yuring. Rahmat. Omad demoqda Dilfuza. Faxriddin Chubayev, assalomu alaykum. Ilhom aka, 2 hafta oldin sizni Moskvada ko'rgandim. Restoranda. Alloh oilangizga va barcha yaqinlaringizga tinch-xotirjamlik, sog'lik bersin degan chiroyli. Rahmat. Shu gapga boyi gapimizni yana qaytarmoqchiman, Jasurbek. Yaqinda Moskvaga bordik. Abduqodir akamiz bir akamiz chiroyli restoran ochdilar. O'shanga borib, bu yerda mana har bir shu mehmon do'stligimiz bizani shu har bir nima deydi, borgandan keyin shu akalarimiz, qadrdonlarimiz bu yoqqa bor aylanib, kunimiz shu 3-4 kun bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib o'tganini bilmadik-da. Bu yerdagi ularni qilgan ishlari, mana shu bizni milliy taomlarimiz, shunaqa olib borib, shunaqa nonlarimiz, shunaqa taomlarimiz, pourlarimiz shunaqa tayyorlashyapti. Endi ko'rib men o'sha yerda ham mana shunaqa bir katta bir yurtda shunaqa bir chiroyli joylarni ochib, chiroyli ishlarni qilayotganlarini ko'rib, yana ham mana yaqinda keldim, xursand bo'lib keldim. Menimcha bir biznes boshlamoqchisiga keling Moskvaga. Bizani biznes nima bo'ladi? Borib bizni shu yurtdoshlarimizni ko'ynini olib, qilgan ishlarini ko'rib, yaxshi kunlarini qutlab, o'sha shu bizni biznes shuda endi biz. Ilhom aka, biznes borasida g'oyalaringiz qanday? Umuman biznesga boshingiz qanday ishlaydi? Aqlingiz deydi xalq tilida. Endi biznes borasida endi har bir inson ham nima deydi? O'zini o'sha harakatda barakat deydi-yu, pul kelishi, boshqani bir fikrlar, bir odam nima deydi, yangi g'oyalar intilib bir harakat qiladi.
biznesda juda ham g'oyalar ko'p, qolaversa intilamiz, harakat qilamiz. Shu nima deydi? Shu narsalarga bir erishishga harakat qilamiz. Yaxshi, juda ham yaxshi. Endi hali bizani nima deydi, hammasi oldinda. Ko'p-ko'p ishlar qilishimiz kerak. Orzu havasli kunlar, shuning uchun harakat qilamiz, biznes qilamiz. O'zimizni nima deydi, bellarni baquvvat qilib, har doim sog'-salomat bo'lib, yaxshi yurish kerak. Tushunarli. Pulingizning ko'p qismini nimaga sarflaysiz, agar sir bo'lmasa? Ko'p qismini sarflash, bilasiz, manchi o'zi nima sarflash sizga u qadar yoqmaydi. Topish ko'proq. Yo'q. Sarflash top o'sha hattoki nima deydi, mana shunaqa o'zim ana qilaman. Kelayotgan pul ham o'sha anaqaga, boshqa yoqqa yoqib, mana anaqa sarflash juda ham nima endi sarflash bola chaqa, jigar, ota-ona, orzu havasli kunlar. Qolaversa shu nima deydi, shu baribir hamma narsa yoshlikda o'taveradi. Ertaga misol uchun keksa bo'lasiz, boshqa bo'lasiz, baribir o'zingizga chiroyli bir zaminda o'zingizga bir keksaligi g'amini olish kerak. Shuning uchun ko'p yaxshi-yaxshi bir bizneslar qilib, yo'lga qo'yib, ularni ham joy-joyiga qo'yib qo'yganmiz. Endi baribir misol uchun qo'shiq aytamiz-da, mana o'zi o'ylang. Faqat san'at bilan yursak ertaga sig'jon bemor bo'lib qolishingiz, boshqa bo'lishi mumkin. Endi misol uchun birovga qarab, birovga qaram bo'lib, birovga anaqa o'tirmaysiz. O'shaning uchun biz ham o'zimizni chiroyli bir o'sha bizneslarimizni o'zimizni chiroyli anaqalarni qilib ertaga keksargan havolam bor, nima deydi, bolalarimizni ish qilib omadini bersin. Baribir ham o'zimiz ham baquvvat bo'lib, chetelma chetel nima deydi, bir oy Amerikada, bir oy Dubayda, bir oy o'tdi, mazza dam olib, mazza qilib bu qilingan bir mehnatlarni hosilini ko'rib, mazza qilib dam olib yurish kerakda. Shuning uchun Ilhom aka, necha yosh orzu qilasiz? Orzu, man niyat qilamanki, necha yosh bo'lsa ham o'sha avvalambor axloq shum joyida o'zimga xizmat qilib, o'zimga yaxshi o'sha sog'-salomat bo'lib, o'sha yotoqlik qilib qo'ymasdan, o'sha vaqt soat kelganda necha yoshim orzu qilasiz? Man endi orzuga yetsak endi nima deydi, orzuga ayb yo'q deydi-yu, 550 yilmi endi nasib qilgani. Tushunarli. Buxorodan sizga Gulchehra salom yo'llamoqda, Dubaydan Sanjar Ikromov va ijodlaringizga omad tiladim. Qanday mashina haydaysiz deydi Neyli. Mashinam hozir kelganim, anaqasini aytaymi, markasini aytish kerak. Necha markasini? Mercedes. Mercedesga sodiqlardan birisi. Salomu alaykum, hurmatlichilar. Assalomu alaykum hamma. Ilhom aka, nega yangi qo'shiqlar tayyorlamay qo'ydingiz, rahmat so'raymiz. Hozirgina aytdim, shu ozgina ijodiy chekinish qildik. Ko'p hozir mana yangi ashulalarni, sayqallarni o'sha bastakorlar bilan ijod qilib, so'zlari bilan har xil mavzularda, mana musofirlik haqida, do'st haqida, vatan haqida, ona haqida ko'plab qo'shiq, sho'x qo'shiqlar, qo'shiqlarni hammasini tayyorlab qo'yganmiz. Ketma ket xudo xohlasa mana shu avvalambor mana biz Jasurbek Hamrayev bilan mana necha yil, 20 yildan oshdi ijodiy hamkorligimizga. Ilk bor xudo xohlasa mana do'stimiz bilan bog'lanib bu qo'shiqlarni premyera qilib sizlarga taqdim qilamiz, fikringlarni aytasizlar. Tushunarli, rahmat. Sir bo'lmasa nechaga kirdingiz akam? Hali ham yosh deysiz. Ilhom ham shunday bo'lib yuring demoqda Dilshod Muratov. Ha, demak yosh haqida. Ya, yoshim aytaymi? Yoshim 21 yoshda. Tushunarli. Samarqand
turistlarning diqqatini tortadi. Nafaqat tarixiy monumentlar, kulinariya bilan ham diqqatni tortish kerak. Ansambl tuzish kerak. Xuddi ustozlar bayramidagi bolalar maqom aytgandek degan fikrni bermoqda baxtingiz. Hozir savolingiz sal fikr yozdi, fikr berdi, fikr kelgan. Ansambl tuzish kerak. Endi hozir mana Jasurbek sizga ham xabaringiz bor, mana Shahrisabzda juda bir katta bir anjuman, maqom bayrami, shunaqa bir san'at bayrami bo'ldi. Bu yerda mana ustoz san'atkorlar butun dunyodan kelib, hurmatli yurtboshimiz o'zlari bosh bo'lib mana borib, yerdagi anjumanda bosh bo'ldilar. Albatta mana hozir ozgina shu maqom, o'zimizning milliy mumtoz qo'shiqlarga ozgina befarq bo'lib qolgan edik. Hozir mana yana odamlar voy, qattan bu deb o'zi bo'lgan, lekin e'tibor bermaganmiz. Shunaqa chiroyli qo'shiqlar, shunaqa bir san'at asarlari bo'lgan. Endi mana yana hamma ko'zini ochib uyg'onib, xuddi bir yangilik qilgandi. Bu bizani bizotimizda bir tegi butun shunaqa xazinalarimiz bor, san'at xazinalarimiz, bularni hali nima deydi, tushunib yetib bilib qancha o'zimizni ustozlarimiz shunaqa bir ko'plab bizga shunaqa bir san'at xazinalari tashlab ketishgan. Ularni hammasini mana birma-bir mana maqomlarni qancha hozir mana yoshlarimiz, o'zimiz ham hattoki mana ijro etib xalqimizni o'sha talablarini talab qilishyapti o'zlari, mana ana qilib ijro etib mumtoz qo'shiqlarni xalqimizni xushnud qilib kelyapmiz. Rahmat. Kuni kecha O'zbekiston 24 kanalida bir reportaj taqdim etildi. Yulduz Turdiyevaning Fransiyaning poytaxti Parijdagi konserti. Juda ham to'lqinlantiradi bu yangilik, bu xabar, chunki bugun o'zbek qo'shiqlari butun dunyo bo'ylab jarang sochyapti va juda ko'pchilikning diqqatini tortyapti. Siz kimni ko'proq tinglaysiz, Yulduz Usmonovani yoki Yulduz Turdiyevani? Bilasiz, mangachi endi Yulduz Usmonovani voy bolaligimizdan tinglaymiz, juda ham qalbimizda, yuragimizda hamma shularni bilamiz, yaxshi ko'ramiz. Yulduz Turdiyev mana yaqindan ijodlarini o'sha yaqin deganda ham mana shu 10 yillar bo'lib qoldi. Boshlagan bo'lsam undan oldinmi tinglab, mana biz yaxshi kunlarimizga ham taklif qilganmiz Yulduz Turdiyevani ham. San'atlari juda ham yaxshi, ovozlari juda ham, ularni ham qo'shiqlari yoqadi, mumtoz qo'shiqlari, o'sha milliy qo'shiqlar, maqom qo'shiqlari, ozarbayjoncha mug'amlar, ilohim nima deydi, shunaqa Parijda, Amerikada, Dubayda, Turkiya, butun dunyoda shunaqa qo'shiqlarni, o'zbek san'atini o'zlarini ovozlari bilan har doim zabt etib, shu o'zbegimizni san'atini dunyoga olib chiqib, shunaqa ko'rsatib qolmay, tolmay, charchamay har doim sog'-salomat bo'lishlarini chin dildan niyat qilamiz. Yulduz Usmonovaning qaysi yangi qo'shig'ini bilasiz? Yulduz Usmonovani hozirgi mana ko'plab opamiz ham yangi qo'shiqlarini ustida ish olib borib, mana yangi kliplar ko'proq menga hozirgi yangi qo'shiqlardan hozir esimga kelmayapti, lekin orzularim istasanmi. Bu qo'shig'i ham, yoshi ham manimcha endi ancha bo'lgan ko'lgan odam ishsiz, har tomonlama tarbiyaviy tomoni boshqasi o'g'lingiz bo'ladi, ekran ortida o'g'lingiz, keyin
Ko'p qo'shiqlari har doim mazza qilib tinglaymiz. Ilhom aka, qachon so'nggi marta musiqa albom xarid qildingiz? Qaysidir hamkasbingiz, masalan, xorijlik bo'lsa yoki o'zimizniki, kimning albomini xarid qildingiz? Ko'p men mana bizlar viloyatlarda ko'p bo'lamiz. Mashinalarda tinglab, fikrlashib, o'zimiz har bir nima deydi, men misol uchun mana Ohaymedi o'sha video studiyaga boraman, yangilari bormi? Ustoz san'atkorlardan olaman. Ayniqsa hozir mana maqomlardan olib tinglaymiz. O'sha Rasul Qori Mamadaliyev, Fatohxon Mamadaliyev, keyin Kamoliddin Rahimov, Rustam Qori, yaqinlarda mana disklar ham yetiladi, boshqa qilinadi. Dar anaq qoladi, xaridorlar chiqib qoladi. Ya'ni o'shani eshitgisi kelib qoladi. Ko'p-ko'p san'atkorlarni qolaversa, ijodkorlarni, ayniqsa mana o'zingiz yaxshi bilasiz, internet tarmog'ida hozir xohlagan ko'nimga yoqib qolgan shular uchun naqsam tinglayman, mazza qilib, rohat olaman. O'zimga nima deydi, kuch-quvvat o'sha holatimda bir o'sha qo'shiqni tinglagim keladi, biroqa mazza qilib dam olaman. Bugun islomiy tarbiya alohida o'rni bor. Albatta. Islomiy tarbiya bu farzandni o'z yo'lini to'g'ri topishda juda ham katta ahamiyatga ega. Menga qolsa bugun ko'plab o'sha yoshlar albatta bir qancha kitoblar qatorida G'azzoliyning Ey farzand yoki Ayyuhul Vallad kitobini o'qishini tavsiya qilgan bo'lardim shaxsan o'zim. Siz o'g'lingizga qanday kitoblar o'qishni tavsiya qilasiz? O'g'limga hozir hozirgina Abdulla Qodiriyni ertalab aytgan edim, Abdulla Qodiriyni qaysi asari? O'tgan kunlar. O'tgan kunlar asarini olib, kichkina o'g'lim bor, Ibrohim, u ham hozir maktabda o'qiyapti. O'qigan o'sha Abdulla Qodiriyni Mehrobda chayon. O'tgan kunlar asarlarini o'qib, sal anaqagin fikrlaring boshqa o'zga. Haqiqatan ham bu kitob odamga ancha bir nima deydi, fikrida ham, boshqada ham, nutqda ham, qolaversa shu san'at sohasida bo'lgandan keyin chiroyli davrlarda ham o'sha she'riyatga, kitobga bo'lgan o'sha yaxshi bir foydalangani bilinadi har bir davrada. Shuning uchun o'g'illarimga aytaman, har doim chiroyli she'riy kitoblarni o'qib, ayniqsa shu ustozlarimizni asarlarini o'qib, har doim ko'p-ko'p o'zingizlarga tushunib, fikrlab, shularni o'zingizlar bir yaxshi bir hayotda bir o'qib ham ketish kerak emas, uni yaxshi miyaga joylab, har doim ana qilganda o'shani aytib beradigan bo'linglar deb aytaman. Islomga qo'shilib yana turasizmi? Sam Yusuf Mahrzayn eshitib turamiz, albatta u qo'shiqlarni tinglagandan keyin odam Nasirbek, bilasizu qanaqa ilohiy odam, miriqib bir hamma narsani unutasiz, bir qanaqadir odamga bir boshqacha bir tinglaganingizda ham shunaqa bir odam bir dam oladi, rohatlanadi, ko'p narsani hayoldan o'tkazadi. Hukumat lavozimlarida ham o'zingizni ko'rasizmi? Masalan, olaylik, bir paytlar bolalar guruhida qo'shiq kuylagan yigit, musiqa chalgan yigit, bugun prokuror. Masalan, san'atni juda ham qadrlaydigan bir biznesmen inson, shahar hokimi, senator darajasiga yetdi. Men umuman aytmoqchi bo'lganim, san'atkorlar keng qirrali va umuman inson shaxs sifatida o'zini iqtidorini keng qirralarini ochib borishi mumkin hayoti davomida. Hukumat lavozimlarida. Mana hamkasbingiz Ozodbek Nazarbekov. E'lon nima deyman? Shunchalik nima deydi? Avvalambor shu rahbarlarimiz, hurmatli yurtboshimiz, mana hamma shu o'zlari ham
yig'ilishlarda aytib qolarlar, yuzidan ko'zidan bilaman yonayotganini, undan shularni ishonib shunaqa bir katta bir lavozimlarga, yurtimiz ravnaqi uchun san'at yo'lidami, mana shaharimizni taraqqiyotidan boshqadami ishonib qo'yilsa, albatta men misol uchun men ham o'zimga yarasha endi hamma nima deydi, shunchalik ishonch bildirilsa odam harakat qiladi, intiladi, o'sha narsaga yuragini, qalbini berib shu yurt uchun, xalq uchun nima xizmat, nima ish bo'lsa, biz nima deydi, har doim tayyormiz, qo'limizdan kelgancha har doim xizmat qilamiz. Ayni paytda juda ko'p san'atkorlarga taklif berilayotgan ekan, o'sha maktab direktoriga lavozimlarga. Siz ham bironta maktabda ishlayapsizmi? Ha. O'ylanib savol berganingizga Jasurbek qanaqa savol berarkanlar dedim. Albatta mana shu katta hurmatli yurtboshimiz avgust oyida, o'sha 3-avgustda katta yig'ilishlardan keyin juda katta o'zgarishlar, har bir ayniqsa shu madaniyat sohasida juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Shu qatorda hurmatli yurtboshimiz shu ustoz san'atkorlar oldin o'zlaridan maktab yaratgan, shogird, ustoz shogirdlar, bu an'analar qayerda qolyapti? Bu an'analarni mana hozir xalqimizni xizmatini qilib kelayotgan chiroyli o'z san'atiga ega bo'lib, o'z yo'nalishini ijodiga ega bo'lgan san'atkorlarimiz nima qilishyapti? Ular ham shogird tayinlashsin, ustoz san'atkorlarni ularni o'sha tarbiyaviy tomonidan tortib, mana shu san'at sirlarini qolaversa o'zlarini shu qissalarini qo'shsin deb mana rahbarlarimiz taklif berishgan ekan. Hozirgi kunda Sergelida 21-chi musiqa maktabida o'sha yerda ish olib boryapmiz. Bu yerda juda ko'p borib o'zim ham haqiqatdan ham hayron bo'ldim. Men nima dedim, butun sahnada ijro etib yurganman, bosa qilganman, hech bir qanaqa bo'larkan, nima bo'larkan. Borsam u yerda ustozlarni ko'rib, u yerdagi o'sha samimiylikni ko'rib, hamma nima deydi, chiroyli, shunaqa bir maktab o'zi, shunaqa bir nima deydi, oltin davr, shunaqa bir odamda bir shunaqa bir jannat, bir shunaqa bir ko'rkam joyda borib turib, tanishib, boshqa qilib u yerda ustozlar bilan tanishdik, ko'rishdik, mana o'quv mavsumini boshladik. Juda ko'p talantli, juda bir iste'dodli shogirdlar, o'quvchilarni tanlab oldik. Ular bilan birgalikda ijod qilamiz. Kecha ham bir qo'shiqni bir shogirdimiz bilan ijro qildik. Hozir ozgina bo'lsa ham shuni qo'yib beraman. Juda ham nima deydi, ko'p o'quvchilarimiz juda ham san'atga bo'lgan ishtiyoqi, mana ozgina bolalarni hozir o'sha musiqaga bo'lgan ishtiyoqini ko'rib, mana hozir vatan haqida qolaversa, har bir o'sha ustozlar bilan birgalikda ularni, bizda 12 yo'nalish bor-da u yerda, o'sha 12 yo'nalish bo'yicha hamma ustozlarga vazifa berib, o'sha yaxshi iste'dodli bolalarni yig'ib turib,
nafaqat o'ta teoretik qolaversa, mana shu chiroyli sahnalarda, bayramlarda ularni olib chiqib, men o'zimdan qiyosdek bolaligimda bir qo'shiq ijro etsam, bayramlarga mana ko'p tadbirlarga borib ijro etardimda, chiroyli olqishlarni olib, yana men buni o'rganishim kerak, buni qilishim kerak, buni qilishim kerak. Mana qanday bir odam kuch beradi. Va bu mana jarayon anaqasi boshqacha bo'ladi. Shuning uchun hozir shu yangi yillar, yangi yil arafasida yana chiroyli dastur bilan ko'p ustozlarimizni, rahbarlarni chaqirib, chiroyli mana teleradioni, televideniya mana internet tarmog'idagi chiroyli bir anaqalarni chaqirib, bir konsert dasturlari qilamiz. O'sha yerda bolalarni yaxshi iste'dodi, teatr bo'yicha, qo'shiqchilik, cholg'u, estrada, hamma yo'nalishlarda Xudo xohlasa o'sha shogirdlarimiz, o'quvchilarimiz o'zlarini o'rgangan narsalarini, iste'dodlarini namoyon qilishadi degan shunaqa bir rejalarni ustida ish olib boryapmiz. Qolaversa, endi ko'p musiqa maktablarimizda ko'p Yevropa, qolaversa xorijiy asboblariga ko'p e'tibor berishgan. Hozir biz ko'proq o'sha milliy qo'shiqchilik, milliy asboblarida ko'p ustozlarimiz bor. Hattoki nafaqaga chiqqan zo'r endi hali ishlaydigan shunaqa bir qancha o'sha san'at sirlarini yaxshi biladigan ustozlarni taklif qildik. Folklor yo'nalishlarida hattoki o'sha boysinlardan ustozlarimizni taklif qilib, chiroyli bir folklor bolalar dastasi qilmoqchimizki, sirlarni ochib yuborsam endi qolganlar ham kengayadi. Rejalarimiz ko'p, Xudo xohlasa natijalariga, Xudo xohlasa taklif qilamiz. Yangiliklar kutib qolamiz sizdan. Muhimi va maktab faoliyatida bir katta o'zgarishlar qilasiz. Maktab hayotidan. Ilhom aka, fonogrammaga fikringiz, Laylo qo'shig'ini yana aranjirovkada kuyda ishlayotganingiz bormi demoqda Sunda? Ha, endi o'zi Laylo qo'shig'ini yozganimiz 2001-yil yozgan bo'lsak, mana 20 yilga yaqinlashib qoldi. Lekin mana shu davralarda biz har doim sozandalar bilan birgalikda jonli ijro etamiz. Endi bilmasam, men endi oldin zapisni chiqarib qo'yganmiz. Endi yana aranjirovka qilib, yana ham muxlislarimiz agar taklif berishsa, ijro etaveramiz-u, lekin ko'p mana shu konsert dasturlarida, to'y kunlarida har doim shu musiqachilarimiz bilan o'zimiz jonli, har doim o'sha holatga tushib, o'sha davraga, o'sha davrani, o'sha davraga moslashib ijro etaveramiz. Fonogrammaga munosabatingiz nima? Fonogrammaga o'zim mashtimga kelganmiz, to'g'risini aytsam. Oldin mana 97-98, 99, 2000-2001 jonli Xalqlar do'stligi saroyida jonli umuman anaqa bo'lmasdi. Ijro etib dasturlarni havola qilganmiz. Undan keyin fonogramma deyishdi. Fonogrammaga bir o'sha paytda qiziqib tushdik-ku. Hozir xuddi ana qafasga tushib qolgan qush bo'ladi-yu. Ortiqcha bir narsa, ortiqcha anaqa qila olmaysiz. Uju menimcha hamma san'atkorlarni ham joniga tegdi-da, xalqimiz ham. Shuning uchun hozir mana ko'proq jonliga e'tibor beryapmiz, ko'p mana sozandalar bilan ishlab, o'sha davrada iloji boricha endi bir xil imkoniyat bo'ladi, bayramlarda yoki bir uzoq safarlarga yo'lga borsangiz amallab ana qilasiz, lekin harakat qilyapmiz iloji boricha shu jonli ijro etishga. Jonli baribir Jasurbek o'z bilgandek, mana shu davrani o'zida hozir boshqacha ovoz chiqadi. Agar ko'proq bir yana qanaqadir davra bo'lsa, o'sha davraga moslashib ovozingiz ham o'sha ilohiy bir boshqacha chiqadi. Har bir davrada har xil chiqadi. Shuning uchun agar shu hamma jonliga o'tib, jonli ijro, bir
جالی اینا کلی بوسه این دو جالی که اوچه تورت تی سنت کار کنه نوزه تبر جایز بوسه جالی که اوچه پیت سنت کار کنه حرکت کلی ده بوسه کلی ده حرکت کلی ده بوسه قیست سنت کار حرکت سازنده لرمز هم منه جده کب سازنده لرمز ایشسیز یورسته کب چیلیگه چیت لگه چیپ کت کن بولن خرسیز بو جده بر استدادلی جده بر مهارتلی شنکه بر سازنده لرمز با اولارن دن فایده لنش کری اولارن چلدرش کری اولار بلن چرالی بر دستور لکلش کری شنو چون هنچه هر تا مالمه سنتمز هم رواج لنرده هر تا مالمه نمه دیده بر خرسیز بر خلق xalqimizga ham kulgi bo'lib qolgan panagramma palon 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 bemalol ijro etiladi boshqa bo'ladi endi bu yerda jonli aytib tursangiz bittasi panogramma o'sha hamma jonli bo'lsa unda boshqacha bir aura boshqacha anaqa har tomonlama bir davraga borganingizda ham boshqacha bir muhit bo'ladida shuning uchun endi sekin sekin mana bo'yapti hammasi shunchalik mana ustoz qo'shiqlarimiz maqom qo'shiqlar boshqa mana qancha ustozlarimiz yodga olib xilma xil ko'rsatuvlar xilma xil mana yubiley kechalari boshqalar ko'p ko'p yaxshi ishlar bo'lyapti xudo xohlasa nomi shahzoda rayhon manzura deydi qaysi birini jonli kuylashga ishonasiz lola shahzoda rayhon manzura rayhon manzura manimcha sal men yana bilmadim hali aniq ko'rmaganman-ku bir ijro etganini eshitgan edim manzura o'shanda yaxshi ijro etarkan jonon bo'lamanlarni anaqalarni jonli etgan edi endi o'zimiz aytadi manzura yaxshi u ancha qolganlarni shaxsan o'zingiz kimning jonli ijrosiga maza qilasiz qaysi ham kasbingizning ijodi jonli hozirgi paytda mana Yulduz Usmonova man ko'p har yili konsert dasturiga tushaman Ozodbek aka mana jonli konsert dasturlari qo'yardilar chiqib terlab odam maza qilib erkin o'sha holatga tushib maza qilib ijro etganini ko'rib odamlar ham bir miriqib maza qilib tomosha qiladida u chiqayotgan nafas mayli adashib ketdilar yoki bir ozgina anaqa qilinar u hammasi tabiiy holat tabiiy jarayon anaqa shuning uchun yana kim jonli ijro borasida bir guruh san'atkorlar Ozodbek Nazarbekovning demak ijodiga yomon qaramaydi ayrimlar tan oladi ayrimlar tan olmaydi ko'pchilik Jahongir Otajonovning jonli ijrosini maqtaydi siz qaysi birini ko'proq tinglaysiz Jahongir Otajonov yoki Ozodbek Nazarbekov jonli ijrosi Ozodbek Nazarbekov ko'proq menga yoqadi Jahongir ham o'ziga xos o'zini bir uslubi o'zini bir yo'nalishi ijod qilib kelyapti omadini bersam Sheral Jo'rayevni jonli ijrosi haqida nima deysiz Sheral Jo'rayev endi mana ko'p man shu bolalik paytlarimda konsertlariga tushardim u o'tdiga muhit o'tdiga odamlarni sukunati ularni tinglashi o'rdiga qo'shiqlarni ijro etilishi hali yuragimda qalbimda ko'p mana Bobomurod Hamdamov Nuriddin Hamroqulov Nuriddin Haydarov Muhriddin Xoliqovlarni ustozlarni mana G'iyos Boytayev ustozimiz ham chiroyli konsert dasturlarida chiroyli ijrolar chiroyli dasturlar jonli ijrolar bilan muxlislarimizni har doim xursand qilib kelyaptilar nima deydi jonli baribir jonlida endi qaysi hamkasbingizdan ko'proq narsa o'rgangansiz hamkasblarimni endi hammani ko'rasiz fikr qilasiz biridan u biridan bu qarab boshqa qilib masalan Sheral Jo'rayevdan nima o'rgangansiz ustozimizni endi biza o'sha xalq bilan samimiy munosabatlari chiroyli nima deydi davralarda o'sha
o'zlarini tuta bilishlari, o'zlarini sahnada o'sha chiroyli so'z nutqlari, har bir narsaga ustozim Xudo bir har tomonlama bergan, Xudoim bir nazar tushgan. Yulduz Usmonovadan nima o'rgandingiz? Yuzapam ham ko'p o'rganadigan joylari ko'p. O'zi chiqib turib o'sha o'zlarini sahnada tutishlari, o'zlarini g'ayratlari, o'zlarini zavqlari, qo'shiqlarni o'sha tanlab qolaversa, o'sha qatta bo'lsa ham oddiy paxtaga borsak ham mana shu narsaga, shu yurtga bo'lgan mehrlari, san'atga bo'lgan, insonga bo'lgan, oddiy paxtaga bordikda paxta teryapmiz, endi Yulduz Usmonova bo'lmasa bor terib kelib boshqa qiz shu yurakdan sidqi dildan shu paxtalarni terib boshqalarni qilib, o'y termaysanlarmi sanlar u bu deb shu o'sha yerda ham birov hech kim majburlayotgani yo'q, yo bir televizor yo bir o'zi shundan bildimki man bu opamizga bekorga Xudo bir nazar qilmagan ekan, shu hamma narsaga shu qalbdan yurakdan shu mana shu bir xil joylarda ham jonli anaqalarni ijro etadilar, voy charchab qanaqa bo'larkan u deydi, chiqarib o'shani yuragidan ana qilib o'sha holatda anaqasini oladilarda. Bu narsa manimcha shu ilohiy bir yuragidan bir Xudoyim bir nazari bo'lsa kerak deb o'ylayman. O'shanda ham qaradim, ha dedim, opam haqiqatdan o'zi nimaga bo'lsa shu yuragidan, qalbdan, Xudoyimdan o'sha tilab niyat qilib o'sha yondashar ekanlar dedimda. Har bir inson ham o'zi bundoq qarasangiz mana ko'p hayotda ko'p narsani ko'rib, ko'p narsani eshitib, bilib o'zimiz sal bo'lsa ham fikrlaymiz-ku. Shu manimcha o'sha har bir narsaga yurakdan, qalbdan yondashib, yurakdan o'sha mana qilsa o'zi Xudoyim yo'lini ochib boshqa qilib odam yana ham martabasi boshqasi, muxlisimi boshqa ishlarini ham rivoji bo'laverar ekan deb o'ylayman. Orzularingizning eng kattasi? Man bilasizmi, Xudoga shukur deyman, shu yoshgacha qalbdan, yurakdan o'sha niyat qilganlarim, orzularim hamma narsa nima deydi, judayam mani har doim xursand qilib keladi. O'sha zinama zina chiqib kelayotgan bo'lsam, o'sha har bir o'sha orzu havasli kunlarim ham, san'atda ham, boshqada ham hech qanaqa bir nima deydi, yo bir qoqilib, yo bir yomon gap eshitib, yo bir anaqa qilganim, mana shu mana necha yillardan beri xalqimizni xizmatini qilgan bo'lsam, biron joyda bir birov bilan boshqa qilib, yo palon palon to'palon, yo bir nimadir palon bo'lgan narsa yo'q. Man odam o'ziga bog'liqda hamma narsa. Shuning uchun manmanlik egamga deydi, iloji boricha hamma o'zini o'rnini bilib, o'zini hurmatini topib qilib yuribman. Endi orzularim biridan biri ko'p, hamma erishgan narsalarim, o'zim anaqalarim yetsam hozir muxlislarimni zeriktirib qo'yaman degan niyatdaman, lekin hammasi nima deydi, yaxshi o'sha o'ylaganimdek, ko'nglimdagidek, kutilmaganimdek birma bir erishib kelyapman. Erishda davom eting, rahmat. Shunday elparvar, muxlisparvar bo'lib qoling. Azizlar, siz yerishani qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, biz bir nuqtada uchrashamiz, uchrashdik. Bu kamilaning streamlari edi, Facebook Live. Biz suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, millionlab onalarning qalbiga kira olgan san'atkor Ilhomjon Farmonov bo'ldi. Rahmat. Biz yana uchrashamiz. Rahmat, salomat bo'ling.